Do'stim, xotirjam odamning bolasiman. Menga shu so'zim qasam, otamning bolasiman. Menga shu so'zim qasam, otamning bolasiman. Ko'ngilga yaqin sozim, na ishchi, na mulozim, o'xshaydi-da ovozim, otamning bolasiman. O'xshaydi-da ovozim, otamning bolasiman. Unga bir shohu gado, chin do'stga joni fido, shunday yaratgan Xudo, otamning bolasiman. Shunday yaratgan Xudo, otamning bolasiman.